Endi tinyoli uchburchakka doir masalalar ko'ramiz. Mana bu uchta masalani ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Masalani o'qiymiz. ABC uchburchakda AB asiga teng va u ham 12 ga teng. Demak, uchburchakda AB asi tomonlar 12 ga teng ekan. Perimetr 32. AD uning balandligi. CD ni toping. Avval chizma chizamiz va berilgan sonlarni qo'yib boramiz. Demak, ABC uchburchakda AB asiga teng. AB bu C tomoni, C uch ekan. AB asiga teng. Ular 12 ga teng ekan. 12 yozamiz. Okay. Perimetri 32 ga teng ekan. Xo'p, yaxshi. Perimetri 32. AD uning balandligi. A nuqtadan, demak, balandlik tushirilgan ekan. Balandlik tushiramiz. Balandlik CD ni toping. Demak, D bilan belgilaymiz. CD ni toping. Buni X bilan belgilab qo'yamiz. X ni topamiz. Xo'p, masalani yechish uchun dastlab mana buni teng yo'lli ekanligini sezamiz. Demak, 12, 12, demak teng yo'lli ekan. Demak, balandlik A nuqtadan tushirilgan balandlik ham mediana bo'ladi. Ya'ni qarshisidagi tomonni teng 2 ga bo'ladi. Agar bu X bo'lsa, bu ham X ga teng bo'ladi. Endi perimetr 32 ga teng ekanidan foydalanamiz. Bu degani 3 ta tomonning yig'indisi 32 ga teng. Ya'ni 12 qo'shib 12 qo'shib 2x teng 32. Xo'p, 12 qo'shib 12 24. 24 ni bu yoqqa o'tkizsak 2x teng 8 ekan kelib chiqadi. Demak, x teng 4 ga. Demak, javob C da kesma. C da kesma 4 ga teng. 4 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi masala. Teng yo'lli uchburchak uchidagi burchagi 80 gradusga teng. Teng yo'lli uchburchak uchidagi burchagi 80 gradusga teng. Yon tomonlariga o'tkazilgan bisektrisalar orasidagi burchakni toping. Demak, teng yo'lli uchburchak chizamiz. Va teng yo'lli uchburchak uchidagi burchagi 80 gradus. Demak, mana bu burchak 80 gradus ekan. Hop, 80 gradus. Yon tomonlariga o'tkazilgan bisektrisalar. Bisektrisa burchakni teng 2 ga bo'ladi. Bu tomondan ham yon tomonga bisektrisa chiqaramiz. Bu ham burchakni teng 2 ga bo'ladi. Xo'p, hozircha bir xil belgi qo'ydim. Teng bo'ladimi yoki yo'qmi uni asoslashimiz kerak. Bisektrisalar orasidagi burchakni toping. Masalan, mana bu burchakda. Demak, mana shu 4 ta burchakdan kichigini topishimiz kerak. Mana bular teng ikkalasi, bu ikkitasi teng. Mana kichigini topamiz. Xo'p, uchburchak teng yo'lli bo'lganligi sababli uchburchakning asosidagi burchaklari ham teng bo'ladi. Demak, endi alohida chizaman. Mana bu burchak 80 gradus bo'lsa, u holda mana bu ikkita burchak bir-biriga teng bo'ladi. Agar buni alfa bilan belgilasak, bu ham alfa bo'ladi. Uchalasini yig'indisi 180 gradusga teng. Alfa qo'shuv alfa 2 alfa qo'shuv 80 teng 180 gradus. Bu yerdan 2 alfa teng 100 gradus ekani kelib chiqadi. 80 ni o'tkazamiz bu yoqqa. Bu yerdan alfani topamiz. 50 gradus. Demak, uchburchakning asosidagi burchaklari 50 gradusdan ekan. Demak, mana bunday ekan. 50 gradus, bunisi ham 50 gradus ekan. Yaxshi. Endi yon tomonlarga o'tkazilgan bisektrisa. Bisektrisa bu burchagini teng 2 ga bo'ladi.
50 gradus bolsa, mana bu burçak 25 gradus bo'ladi. Bu ham 25 gradus bo'ladi. Hop, mayli, hozircha bizga mana bu kerak. 50 bu bisektrisa ham burçakning teng ikkiga bo'ladi. Bunisi ham 25 gradus bo'ladi. Endi mana bu burçakni topamiz. X. X burçak, bu yerda mana bu 3 burçak uchun tashqi burçak bo'lyapti. Biz tashqi burçagini bilamiz. Tashqi 3 burçakning tashqi burçagi o'ziga qo'shni bo'lmagan ikkita qolgan ikkita burchaklar yig'indisiga teng bo'ladi. Teng 50 gradus. Demak, X burçak, ya'ni asosidan chiqqan bisektrisalar orasidagi burchak 50 gradus ekan. Navbatdagi masala, 9-chi masala. Tengyonli 3 burchak uchidagi burchagi 20 gradus ga teng. Asosidagi burchaklarning biridan balandlik, ikkinchisidan bisektrisa o'tkazilgan. Ular orasidagi burchakni toping. Yana masala tengyonli 3 burchak haqida ketyapti. Demak, tengyonli 3 burchak chizamiz. Orasidagi burchak demek tengyonli 3 burçak. Üçüdeki burçak 20 gradus. 20 gradus. Bana bu şartını belgeledim. Asasıdaki burçakların birinden balandlık. Bana iki de üçü var. Bir tanesinden balandlık çıkarıyorduk. Balandlık. Karşıdaki tamamen perpendiküler bulardı. Çürüyen perpendiküler balandlık hesaplanırdı. Balandlık ötkezdim. Yani ikincisinden bisektrisi ötkezirken. Bisektrisa burçagini teng 2'ye bo'ladi. Bunda teng 2'ye bo'lmadi, qayta chizaman. Mana teng 2'ye bo'ladigan qilib o'tkazdik. Mana bisektrisa, mana bu ikkita burçak bir-biriga teng. Balandligida bu 90 gradus. Endi nimani topish kerak? Ular orasidagi burçagini toping. Ya'ni balandlik va bisektrisa orasidagi burçagini topamiz. Mana burchagini topamiz, mana x bilan belgilab qo'yaylikda. X ni toping. Hop, yana endi masalani yechishni boshlaymiz. Masalani tushundik. Masalani tushunish uni yarmini yechish bilan barobar hisoblanadi. Yigirma gradus uchidagi burchagi tengyonlik bo'lganligi sababli bunun asosidagi burchaklari ham teng bo'ladi. Agar mana buni alfa desek, bu burchak ham alfa bo'ladi. Dastlab alfa burchagini topamiz. Uchalasining yig'indisi 180 gradusga teng. Demak, alfa qo'shuv alfa 2 alfa bo'ladi. Qo'shuv 20 gradus teng 180 gradusga. 20 ni 10 tomonga o'tkazaman. 160 gradus alfa teng 80 gradus. Demek asosdagi burçak 80 gradusga teng ekan. Biz bu alfani topdik. Endi bisektrisa, mana bu burçak 80 gradus ekan. Bu ham 80 gradus ekan. Bisektrisa burçakni teng 2ga bo'ladi. 80 gradusni teng 2ga bo'lsak, bittasi mana bunisi 40 gradus bo'ladi. Xo'p, yaxshi, buni aniqladik. Mana bu burçakchi. Mana burçakni aniqlaymiz. Bunun için biz bana bir yerden balandlik tushiraylik. Balandlik tushirdik. Bana bu burçak 90 gradus. Bana bir doğru burçakla 3 burçak hasıl bo'lyapti. Bitta ötkür burçakı 80 gradus keting. İkinci ötkür burçakını topamız. Mesela bana bunu beta deysek, beta teng bo'ladi. 90 gradus minus 80 gradus. 10 gradus bo'ladi. Demek beta burçak 10 gradusga teng ekan. Çünkü mana bu doğru burçak 3 burçakdan betani topsak 90 minus 80 gradus bo'ladi. Shunday qilib mana bu burçak 10 gradusga teng ekan. Endi mana bu burçakni topamiz. Bu x burçak mana bu 3 burçakning
tashqi burchagi bo'lyapti. Uch burchagining tashqi burchagi o'ziga qo'shni bo'lmagan ikkita burchagining yig'indisiga teng. Ya'ni x teng 10 gradus qo'shib 40 gradus teng 50 gradus. Shunday qilib javob balandlik va bisektrisa orasidagi burchak 50 gradusga teng.